السلام عليكم. السلام عليكم O'zbekiston xalqi. Mana bu Qashqadaryo viloyati yangi kesh bozorining ichidan chiqadigan chiqindi suvlarida holati mana shunaqa. Mana mazvo bo'lib, oppo bo'lib, rasvo bo'lyapti. Mana bugun ham Sharsav ses xodimi, Sharsav ekologiya bo'lim boshlig'i kelgan, mana buni ko'pirib, sasib chida bo'lmas darajaga. Mana sutka beganmi, sudi bo'ladi yangi kesh bozorin dedi. Lekin mana shunday sasib rasvo bo'lyapti mana. Tasavvur qilasizmi? Mana buni qarang, chida bo'lmas darajaga. Mana shunaqa holat. Mana bu yangi kesh bozori. Selxoz ximiyani oldida joylashgan, o'zi mumkin emas. Senka nomiga qurilganda, lekin bu yerda optim bozor bo'ladi. Mana turbalarni ko'm chiqishdi, nomiga kanalizatsiyani qapoqlarini chiqardi, lekin astoyniklar yo'q. Mana ahvol juda ham og'ir holatda. Bir chora ko'radigan bor ekanmi shu O'zbekistonga?